Assalomu alaykum, Avtovodiy kanali hurmatli obunachilari, assalomu alaykum, kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz, hurmatli aka-ukalar, 30 yanvar. Syomkamizni Namangan viloyati Chust mashina bozoridan olib boryapmiz. Hozir sizlar e'tiboringizga ushbu bozordan qo'ldan kelgancha ushbu ko'rib turilgan Damas mashinalarini iloji boricha arzon dehqonlardan xudo xolasi va sotilganlarni obzorni qilib beramiz. Bizi kuzatishda davom eting. Video davomida albatta o'ylaymanki, bu yerda mashina ko'p, siz bob siz izlagan mashina chiqib qoladi. Demak, hurmatli obunachilar, hurmatli aka-ukalar, obzorni boshlaymiz, bozorga kirib boramiz va ruxsat berilganlarni iloji boricha arzon dehqonlardan qo'ldan kelgancha obzorni qilib beramiz. Bizi kuzatishda davom eting, videoga esa like bosish esdan chiqmasin. Demak, hurmatli aka-ukalar, sizlarga Damas mashinalarimizni tanishtirish boshlaymiz. 2008-yilda ishlab chiqilgan ushbu mashinamiz. Hop, 30% kraskasi bor deyaptilar. Motorda rasxod yo'q deyaptilar, korobkada ham ovoz yo'q ekan, zadni mosti ozgina ovozi bor. Balonlarning holati o'rtadan yaxshiroq, akalar ko'rishingizlar mumkin, orqasi o'rta holatda, oldi sal yaxshiroq ekan. Hop, ko'rinishlari, petno bo'lgan joylar bor. Mana bunday mayda uchuklar petno bo'lgan joylari ham bor ekan. Salonni ko'rinishi. Akalar, oyog'i tagida poliglar bor. 700 7000 probek ko'rsatyapti tablosi. Xo'p, yaxshi. Orqadan ko'rinishi. 65 tali gazlari bor aka. Gazlar bor. Bismillah. Bitta shu orqasini ichini ham ko'rib qo'yamiz. Taglarni ko'rinishi akalar. Aka, mashinada udar kalta bo'lganmi? Yo'q. Yo'q. Ha? Yo'q. Yo'q. Xo'p. Dokument qanaqa mashinani? Dokument o'zimning nomimda. O'zingizning nomingizda. Muammo bo'lmaydi. Muammo bo'lmaydi. 30% kraskasi bor. Zadni mosti ozgina ovoz bor. Qancha deyapsiz aka? Qancha deyapsiz? 4800. Hop, akalar, arzon variantida mana xudo xolasi 2008-yil 4800 so'ralyapti. 30% kraska bo'lgan joyi bor. Chirigan, pirigan joylarga petno bo'lgan joylari bor ekan. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Kimga ma'qul bo'lsa, telefonlashib bemalol kelib, ko'rib, yoqsa savdolashishingiz mumkin. Aka, buni variant barter qilamizmi yo'qmi? Naqdga. Faqat naqdgami? Bo'ldi, nomeringizni qoldiraylik bo'lmasa. 99lik 642 20 79 raqamlarga akalar Avtovodiy kanalidan murojaat qilinglar, narxini chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Va hurmatli aka-ukalar, bozor ichiga kirdik. Qizigandan qiziyotibdi, savdo bo'layotganlar ham bor. Soatimiz 10:30 bo'libdi, rosa. Endi sizlarga bir boshdan u tarafdan kelamiz so'rab, ruxsat berilganman. Biroz ma'lumotlarni berib o'tamiz. O, bu taraf ham polni mashina. Damas ikki mashinasi juda ko'p chiqqan mana. Polni mashina. Bu taraf ham mashina. Olmaylar-ku. Xullas, adashmasam 500 ga yaqin yoki 300 atrofida mashina bor. Juda ko'p, juda ko'p mana. Hamma yo'q Damas mashinasi. Bu adresa keyin Jigulilar boshlanadi. Jigulilar qatori bu taraf. Sizlarga esa Damasni hozir obzorni qilishni boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yaxshi. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz 2019-yilda ishlab chiqilgan ekan. Bu mashinamiz 100% kraskasi toza. Shu orqasida ozgina petno bo'lgan joyi bor ekan, uni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, Xorazmniki xullas dokumentida muammo yo'q, shu yerda hal qilinar ekan, o'rta holatda balonlar akalar. Salonni ko'rib qo'yamiz.
Qaymoq rang chiroyli stress issiq mashina ekan. Hop, sidinalarda yangi chexollar, oyog'i taglari. 130 000 yurgan ekan mashinamiz akalar. Mana eshigini choklari. 2019 yil. Sidinalar polni yangi chexol qilingan. Batalon qismi. Aka poligi yo'qmi nobodo? Radmoy bor, yig'ishtirib qo'ydik, ochib qo'ydik. Ha, tushunarli. Radmoy bor. Birga beriladi, to'g'rimi? Hop, xullas, mana shu yerda akalar petno bo'lgan ekan, mana eshik ochilib yopilganda ishqalanib o'chgan joyiga kraska petno qilib qo'yilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, bo'lgan akalarga kuluch tegmagan. Zavodchi o'zini nimalar turibdi. Hop, xullas 2019 yil akalar, 100 qancha edi? 130 000. 130 000 yurgan ekan. Faqat petnosi bor, qolgan kraskalari o'zini toza ekan. Yoqilg'isi benzingaz. Benzingaz, muammosiz. Motor zadnimos korobka qanaqa? Zo'r. Bez rasxod. Dokumentida ham muammo yo'q. Qancha deyapsiz aka? 7800 so'ralyapti ekan akalar, kelishadigan joylari bor ekan. Aka, variant ko'rasizmi? Barter variant. Faqat naqdga ekan, nomerlarni qoldiramiz, kimga ma'qul bo'lsa 7800 so'raldi, kelishadigan joyi bor. Murojaat qila olasizlar. Nomer aka? 93lik 86 78 raqamlarga akalar murojaat qila olasizlar, chiroyli qilib narxini kelishtirib beriladi. Akalar, navbatdagi Damas mashinamiz 2013 yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinada uzog'i 15-20% kraska bo'lgan joyi bor ekan. Udar kaltak bo'lmagan deyilyapti. Uni bemalol o'zingizlar tekshirib ola olasizlar. Gap yo'q. Xo'p, balonlarimiz o'rta holatda ekan akalar, xizmat qiladi. Salonlarning ko'rinishi akalar, oyog'idagi poliklar bor, sidinalarda chexol bor. O 156 000 yurgan ekan mashinamiz. Aka, dokument yaxshimi o'shnani? Tonirovkalar bor ekan, orqada qo'yiladi. Sraz nima hal qilamiz aka? Hop, poliklar bor, chexol bor hammasi dinada. Katalog qismi. ...65'lik temir gaz balonlar bor ekan. Avtovodi aka. Avtovodi. Hop, taglari shumka qilingan ekan. Qanaqa mashina aka? Qanaqa mashina? Mana Damas aka. Arzonimi? Hozir bitta nima 2008 ko'rdim, 4800 deyapti, kelishtirib beradi. 2008 ekanlar. Hop, aka, zadnimos korobka motor qanaqa? Muammosiz, bez rasxod. Qancha deyapsiz? Gaz, benzin muammosi. Qancha? 6000 kami bor. Yetmay qolgan qismini. Hop, akalar, 6000 so'ralyapti mashinamizga. 15-20% kraska bo'lgan joyi bor. 156 000 yurgan ekan. Kelishadigan joylari bor, varianti ham iloji bor ekan. Uzoq bir oyga yetmay qolgan qismini yo'l qo'yib berar ekanlar. Nomerlarni olib beramiz, murojaat qila olasizlar. Telefon nomeringiz aka? 94lik 052 00 88 raqamlarga akalar, kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz, murojaat qila olasizlar. Hurmatli aka-ukalar, Damas bir mashinasidan so'raganlar uchun mana ko'k va qizil Damas mashinalarimiz ikkalasini hozir obzorni qilib beramiz. Bu mashinamiz 98-yilda ishlab chiqilgan ekan. Kraska qanchami aka? 25%. 25% bor. Udar kaltak bo'lganmi yo'qmi? Yo'q, udari yo'q. Bo'lmagan-a? Xo'p, udar kaltak bo'lmagan deyaptilar akalar. Xo'p, balonlarimiz o'rta holatdan sal yaxshiroq ekan. Salonni ko'raylikchi. Yurgani qancha buni ham aka? To'shni bilmayman. To'shni bilmaysiz. Ana tablosi ishlayotganmi? 98 bo'lgan. 982. Shunaqa ko'rsatyapti. Hop. Salonning orqa qismi taglari chiroyli holatda akalar.
Opa. Dokumenti yaxshi mi mashinani? O'zingiz nomingizda. Akala 98-yil, yana bir marta eslatib qo'yaylik. 65 tali temir gaz balon. Taglarini ko'rinish chiroyli ekan taglari. Mana. Zadimoz korobka, motor. Bez rasxot mu? Yok, rasxot yok. Yaxshi. Qancha dediniz bunu? 45 milyon deyip. 45 milyon. So'mga aytilyapti akalar. Kami bor. Variant barter? Yok. Variant barteri loji yo'q ekan akalar. 45 milyon so'm so'ralyapti. Kimga ma'qul bo'lsa 25% ga yaqin kraska bor deyilyapti. 98 yil. Nomerini qoldiramiz amakimizni murojaat qila olasizlar. Ayting nomer amak. 99lik 094 055 58 murojaat qila olasizlar akalar. Keyingisi 2000 dedingiz ha yilini. 2000 yili. Qancha kraska buni? Kraskasi 20% 20% kraskasi bor. Zadniy moz korobka, motor jim, bez rasxod. Udar kalta bormi yo'qmi? Yo'q, udari yo'q. Udar kalta yo'q. Xo'p, akalar, bu balonlari mashinamizni to'ttalasa ham o'rta holatda ekan. Xo'p, salon qismlari. Sidinalarda ichki xol bor ekan, oyog'i tagida poliklar bor. 280 000 bo'lsa kerak. Shunaqa ko'rsatyapti tablos. Orqa onalar tonirovka qilingan. Salonni ichicha qorong'i ekan. Tonirovkasi borligi kichkina. O, patalon qismi yaxshi ekan. Dokument yaxshi buni ham. Ha, o'zimiz nomimizda. Qanaqa dokument bo'lsa qo'yaveramiz. Bo'ldi. O'zlar nomlarda ekan, qanaqa dokument bo'lsa, bexijolat qilib berar ekanlar. So'mga aytamiz ha buni ham. Amaki? 48 million bo'ldi. 48 million. Buni ham poli yaxshi. Pol zo'r ekan. Xo'p. Pol zigzag o'ta yaxshi. Aha, suya butun, udar bo'lmagan. Yo'q, udar umuman yo'q. Yaxshi. Xo'p, akalar 48 million so'ralyapti 2000-yil. 20% kraska bo'lgan joyi bor, to'tta o'rta holatda balonlar. Kimga ma'qul bo'lsa, kelishadigan joyi bor. Yana bir marta nomerlarni eslatib o'tamiz, murojaat qilib savdolashishingiz mumkin. Nechchi nomeringiz? Qaytaraylik. Nechchi? 90? 99. 99lik. 094 55 58 raqamlarga kimga ma'qul bo'lsa mashinamiz murojaat qilinglar, chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Akalar, navbatdagi Damas mashinamiz 1998-yilda ishlab chiqilgan ekan. Bu mashinamizga qayta jihoz qilingan ekan, korpus qo'yilgan ekan, ya'ni. Hop, dokumentida muammo yo'q deyaptilar, qayta jihozga nimalar urilgan. Bez rasxod xudo xolosa, kimga ma'qul bo'lsa nomerlarni qoldirib qo'yamiz, ma'lumotlarni berib telefonlashib bemalol savdolashishingiz mumkin. O'rta holatda ekan balonlar akalar. Yili 98, korpus almashgan, qayta jihozga ruxsatnomasi bor ekan. Oyog'i tagida poliklar bor, pioner magnitofonlar bor ekan. Tabloyimiz 486 000 ko'rsatyapti. Muammo yo'q ekan, bez rasxod xudo xolasa akalar. Gaz balon bor. Hop, akalar, mashinamizni orqa qismi ko'rinishlari bitta sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Shumka bo'lgan ekan taglari. Shumka qilingan. Akalar, ko'rishingiz mumkin. Hop, kolonkalar bor ekan. Tenvut kolonkalar bor, pioner magnitofonlari bor ekan. Hop, zadniy mosda ozgina ovoz bor deyaptilar. Motor moy emas ekan, korobkada ovoz yo'q ekan. Yili mashinamizni 98-yil qaytarib o'tamiz. Qayta jihoz bo'lgan, ya'ni korpus qo'yilgan ekan. Kimga ma'qul bo'lsa, dokumentida muammosi yo'q. 4,5 ming narx so'ralyapti ekan, kelishadigan joyi bor. Variant ham iloji bor ekan, 3 ming naqd pulingiz bo'lsa, 4-5 oyga variant yo'l qo'yib berilar ekan. Hop, akalar, kimga ma'qul bo'lsa, egalar nomerlarni qoldiramiz, telefonlashib bemalol savdolashishingiz mumkin. Nomerlar aka?
93'lük 405 13 10 rakamlarga murojaat qila olasiz akalar, kimga mashinamiz ma'qul bo'lsa. Akalar, navbatdagi Damas bir mashinamiz 2003 yilda ishlab chiqilgan ekan. Mashinada 50% ga yaqin kraska bo'lgan joyi bor deyilyapti. Lekin suyagi butun ekan, tekshirib olishingiz mumkin. Xo'p, zadniy mos korobkalarda ovoz yo'q dedingiz. Motorchi, motori ham rasxot yo'q. Rasxotlar yo'q. Xo'p. O'rtadan sal pastroq balonlarimiz holati, chayon kalpaklar taqilgan akalar. Texnik tarafdan rasxot yo'q deyilyapti. Sidinalarda chiroyli chexol qilingan. Polni komplekt chexol bo'lgan sidinalar. Patalo qismi mana yerda ozgina yirtilgan joyi bor ekan. Oyoq taglarining ko'rinishi 469 ming probegi bor ekan mushuna. Gazlar akana. Yaxshi aka. Hop, taglarining ko'rinish. Ishiga chicha suv olib ketgan joyi bor ekan. Dokumenti zo'rmi aka? Hammasi menda. Bo'ldi. Hop, akalar 2003 yil 50% kraska bo'lgan joyi bor. Texnik tarafdan rasxot yo'q, dokumentida muammo yo'q ekan. Qancha deyapsiz aka? 4200 deyapsiz, kelishtirib beraman. 4200 so'ralyapti ekan, kelishadigan joyi bor. Variant parteri ham iloji, banki bor. Banki bor, banki iloji bor. Ha, qolganiga nima yo'q? Iloji bor, endi bu. Xo'p, bo'ldi, tushunarli. Xo'p, banki iloji bor ekan akalar, 4200 so'ralyapti, kelishadigan joyi bor. Kimga ma'qul bo'lsa, probegi shu tablodagimi aka? Bo'ldi. Xo'p, murojaat qila olasizlar, nomerlarni qoldiramiz, kelishadigan joyi bor albatta. Nechchi deysiz nomeri? Nomer 99lik 850 4982 raqamlarga Damas bir mashinamiz akalar, 50% kraska, 2003 yil. Murojaat qila olasizlar, 4200 so'raldi, kelishadigan joyi bor. Damas 2 mashinamiz navbatdagi akalar, 2007 yilda ishlab chiqilgan ekan. 17 mi de 7 mi de? 2007 yılda ishlab chiqilgan akalar, 15-20% ga yaqin kraska bo'lgan joyi bor. Bu mashinamiz ham mudar kaltagi yo'q ekan. To'tta chiroyli holatdagi balonlar bor, chayon kalpaklar bilan birgalikda. O'z salonlarni ko'rib o'tamiz. Salonning ko'rinishlari akalar, rulga chiroyli qilib chexol kiydirilgan, sidinalarda chexoli bor. Komplekt patalon qismi, kolonkalar bor ekan. Pioner kolonkalar, oyog'idagi poliklar bor va magnitofonlari. Mashinamiz 532 ming probegi bor ekan. Pioner kolonkalarmi? Bo'ldi aytdik aka. Hop, orqondalar tonirovkasi bor. Salonning orqa qismi akalar. Zadniy mos korobkalar qanaqa aka? Texnik tarafdan. Muammo yo'q. To'tta chiroyli pasti yangi balonlar akalar. Xo'p, orqadan ko'rinishi mashinamizni 15-20% kraska. Ha, endi yuzaga valuta endi hali mato narsasiga bo'ladi. Yaxshi. Xo'p. Taglarini ko'rinishi akalar. Chiroyli holatdagi taglar. Dokument muammosi yo'qmi? Hammasi mendan. Hammasi o'zingizda, bitadi. Aytgan dokument. Gap yo'q. Keyinroq bo'lsin. Aha. Raqamlar bor. Yaxshi. Xolosi onlaynmiz. Onlayn ham savdo qilib yorasiz, gap yo'q. Lubochasiga gaplasha olasiz. Qancha deyapsiz? 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kami bor. Akalar, 2007 yil 5,5 ming kami bor ekan, 500 mingdan oshiqroq yurgan mashinamiz 15-20% kraskasi bor. To'tta chiroyli balonlar. Chayon kalpaklar bilan birgalikda. Nomer ayting aka yana?
Ayting. 99lik 850. 4982 raqamlarga murojaat qila olasizlar akalar. Keyingisi necha aka? 2011-yil. Damas 2 mashinamiz navbatdagi akalar. Qancha kraska buni? 25% kraskasi. 25%. Uyamaydi chuydi. Udar qaltay bo'lmagan. 25% ga yaqin mayda chuyda kraska bo'lgan joyi bor ekan 2011-yil. Balonlarni almashtiradigan vaqt kelibdi akalar. Chiroyli. Yuraveradi haligisi yaxshi. Aha, yangi chayan kalpaklar taqib qo'yishibdi. Salonni ko'rinishlari, akalar sidinalari holati. Patalon qismi oyoq tagida polik bor. 515 ming yurgan ekan bu mashinamiz. Yo. Orqonalar tonirovkasi bor. Bismillah. Asi tizamisan damasdami? Sheyda taglarni ham bir orqasini ko'rsataylik, shunga qilingan ekan. Taglari, akalar, pol qismi. Xo'p. Bolt g'aykalari kluch tegmagan. Bu ham shunaqami aka? Bezrasxod. Bezrasxod hamma. Dokumenti zo'r. Xo'p, yaxshi. Qancha deysiz bunga? 5.5 ming so'rab olaversin. 5.5 ming so'rab olaversin. Kelishadigan joyi bor. Variant barter. Iloji bo'lsa nahra bo'lsa endi sal qimillab kirishib turadi. Yaxshi, xo'p. Akalarimizga obrot qilish uchun iloji bo'lsa naqd pul kerak ekan, chiroyli qilib narxini kelishtirib beriladi. 2011-dan yili 2011-yil akalar 5.5 ming so'raldi, kelishadigan joyi bor. Nomerlarni yana bir marta eslatamiz, murojaat qila olasizlar. 99lik 850 4982 raqamlarga murojaat qila olasiz. Bu telefon qilishaversa, mollarni jo'natmayman. Bo'ldi, gap yo'q akalar, 24 soat telefon qila olar ekansizlar. Yarim kechasi bo'lsa ham, mashina bor ekan, qaysi biri ma'qul kelsa, naqd pul bilan kelsangiz, ishingiz bitirib berar ekanlar. Navbatdagi Damas 2 mashinamiz akalar, 2015-yilda ishlab chiqilgan ekan. Bor yo'q 5% eti-betida kraska bo'lgan joyi bor ekan. O yürüyüşler zor mu aka teknik taraftan? Muammo yo'qmi rasvodlar? Hop. Balonlarning holati ham yaxshi ekan akalar. Prosta qoraytirilmagan. Holati yaxshi balonlar. Salonlarning ko'rinishi sidinalarda komplekt chexol qilingan. Patalon qismi kolonkalar bor ekan akalar. Oyoq tagida poliklar bor, magnitofon bor ekan. 190 ming tablosi ko'rsatyapti. Salonun orqa qismi. Poliklar bor oyoq tagida. Xullas salon qismi yaxshi. Shunaqa tagi polni hamma joyi shunaqa. Javob to'g'rimi? Yo'q. Xo'p, 5% dedingiz-a kraskani. Kraskasi 5% ekan akalar. Bultga akalari kluch tegmagan. Xo'p. Texnik tarafdan rasxod yo'q. Yo'q. Dokumenti zo'r. Javob. Muammo yo'q. Yo'q. Qancha deyapsiz? 7000dan tushib beramiz. 7000 so'rayapsiz, tushib berasiz. 2000 nechida? 10 15. 2015-yil akalar 7000 so'ralyapti ekan, muammosi yo'q, rasxodlar yo'q. Kelishadigan joyi bor ekan. Variant barterchi. Yo, naqdga. Naqdgami? Xo'p, to'tta chiroyli balonlar bor mashinamizdakilar. Kelishadigan joyi bor, naqd pulga ekan, faqat to'g'ri tushunasizlar. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz, murojaat qila olasizlar. Xo'p, 190 ming yurgan edi mashinamiz. Aka, nomeringizni ayting. 99lik.
99'lik 726 32.05 rakamlarga akalar kimga mashinamiz ma'qul bo'lsa telefonlashib orasizlar chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, video obzorimizni Namangan viloyati Chust mashina bozoridan olib bordik. Sizlarga qo'ldan kelgancha Damaz 1, Damaz 2 mashinalarini obzorini qilib berdik. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, albatta mehnatimizni qadrlab bittadan like bosib qo'yasizlar. Siz agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, sizdan o'ng tarafda yoki o'rtada podpisatsiya obuna bo'lish tugmachasi bor. Shuni bosib qo'ysangiz, biz qo'yayotgan yangi foydali videolar birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Aka. Hurmatli aka-ukalar, hurmatli obunachilar, videoda xato kamchilik bo'lganmiz, uzr so'raymiz. Keyingi foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.